kuzgi g'alla ekmoqchimisiz? Bu video aynan siz uchun. Rossiyadan keltirilgan 6 xildagi Akhmat, Grom, Yuka, Elanchik, Timiryazevka, Tanya nomli super elita bugʻdoy navlarimiz hamda Farro nomli elita arpa navining sotuv boshlanganligini eʼlon qilamiz. Sharoitiga mos keladigan AGRO Center kompaniyasi tomonidan sinovdan o'tkazilgan gektarga 120 sentnergacha hosil olsa bo'ladigan bu navlarimiz yotib qolishga, sovuqqa, qurgʻoqchilikka bardoshli hisoblanib, bundan tashqari qoʻngʻir zang, sariq zang, septoriyoz, unshudrin kabi bir qator kasalliklarga ham juda chidamli hisoblanadi. Arpaning Farrona va AGRO Center kompaniyasi dalalarida yetishtirilib, urug’i olingan 6 qatorli elita nav hisoblanadi. Kataloglarimiz va to'liq ma'lumotni pastdagi Telegram manzillarimizdan olishingiz mumkin. Aytgancha, xarid qilish uchun pastdagi nomerlarga murojaat qiling.